Dolu, alın yürüyün. Alındı mı? Are you listening? Damn. Yeah. Assalamu alaykum qadirdan dostlar, e'tiboringiz markazida Zamon TV kanali. Sizlarni ko'rib turganimizdan bog'oyat mamnunmiz. Yangi roligimizga xush kelibsizlar. Mana qadirdan dostlar, barcha kutgan video rolik desam adashmagan bo'laman menimcha o'sha. Torg'izlarning uzish jarayoni, ya'ni albatta kartoshkalarni ekkandan so'ng sochish jarayonigacha ko'rsatgan bo'lsak, albatta torg'izlarning uzish jarayonigacha bo'lsam ko'rsatmasak menimcha uyat bo'ladi, to'g'rimi? Demak do'stlar, bugungi video roligimiz so'ngida ajoyib bir qiziqarli narsa uyushtiramiz. Ya'ni istalgan biron bir torg'izni uzib beramiz va uni pishsa pishmasa video roligimizga chiqadi do'stlar. Pishgan chiqsa, pishmagan chiqsa ham so'yib bitta torg'izni tanlaymiz. Bunu soyup görəmiz, görəmiz, mənə dedim qanday ekin. Doğru tanladıkmı, yok ki pişməgəniz oldu. Pişməgən bolsa ham, hiç joy kesilməydi, montaj qılınmaydı bu joyga. Pişsə pişməsə çıxadı. Demək, açıq özüm ham qızıqıp ketiyapman qanday bolarkən. Video rolikimizi sonuncə kuzatıp barın. Hamması zor boladı inşallah. Biz boşladık. Tahminlerge göre torg'izlar bundan bir necha ming yillar oldin Afrika'da yetiştirilgan degan tahminler mavjud. Yani Afrika'nın Mısır orqali bizgacha kirib kelgan. Eng qizig'i Rossiyada torg'izlarni har xil usulda yetishtirishadi va har xil maqsadlarda yetishtiriladi. Ya'ni ayrimlar so'q qilish uchun, ya'ni eshitgan bo'lsang, ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak, torg'iz so'qlari shunga o'xshash. Va 2005-yili esa Xitoyda to'rtburchak torg'izlar ham yetishtirila boshladi. Ha, to'rtburchak. Ya'ni yangi pishib kelayotgan torg'izlarga ya'ni to'rtburchak qolib solib qo'yilgan. Kattaygandan so'ng ushbu qolipga tushib qoladi torg'izlar. Qarabsizki, to'rtburchak torg'iz tayyor. Tarvuzlarning boshqa mevalar oldidagi ustunlik tomoni uni har qanday insonni sevib iste'mol qilishidir. Buning boisi shundaki, tarvuzning 80%ni suvdan iborat. Qolgani esa fruktoza, o'simlik kletchatkasi va mikroelementlardan tashkil qiladi do'stlar. Bundan tashqari tarvuzning tarkibi arterial qon bosimini muvofiqlashtiruvi va organizmdan shlaklardan chiqib ketishiga ko'maklashuvchi uchun magniy vitaminasi kabi boy. Tarvuzning tarkibida o'simlik kletchatkasi ichak mikroflorasiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi va organizmdan xolesteroidlardan xalos etadi. Ispaniyadagi La Nava shahrida esa tarvuz sharafiga turli yo'nalishdagi musobaqalar tarvuzdan bo'lgan. Turli taomlarni o'z ichiga oluvchi dasturlarga ega katta bayram tomoshalari uyushtiriladi.
Mana shunaqa gaplar do'stlar. Bugungi tarvuz uzish haqidagi qisqacha rolikim shulardan iborat edi. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'ling. Hamda o'z fikringizni kommentariyda yozib qoldiring. Video rolikimizga ma'zur kelgan bo'lsa, like tugmasini bosishni ham unutmang. Keyingi roliklarimizda uchrashguncha xayr-sog' salomat bo'ling. Yo'q bo'lamiz o'zingizdan. Sog' salomat bo'ling.